Bolaligim yetimlikdan boshlandi. Yosh yuragim savollarga to'landi. Ikki opa, besh aka tayanchim. Dunyo sovuq, sen esa iliq eding. Onam yonimda, ammo hayot qaqir. Ko'chdik yurtma-yurt, yo'llar uzoq edi. Sen doim oldimda yurar eding aka. Qo'rqma derding, shuning o'zi yetardi. Akam, sen mening bolaligim eding. Kulganim, yiqilganim yonimda eding. Bugun osmonlarga qarab so'rayman, nega erta ketding aka, aytgin menga. Yosh edik, orzular ko'p, niyatlar sof. Do'stlar, kulgular, hayot shirin vaqt. Sen mehribon, sen vafoli inson. Hamma seni yaxshi ko'rar edi, bilaman. Qismat ajratdi, yo'llar boshqa bo'ldi. Musofirlik bizni uzoqqa soldi. Orqangdan bordim, birga bo'lay dedim. Ammo taqdir boshqa sahifa ochdi. Akam, sen mening suyanch tog'im eding. Jim yig'lasam ham ko'zimdan bilarding. Bugun duo bo'l, tilimda qoldi. Yuragimda tirik, noming o'chmadi. Savollar ko'p, javob yo'q ba'zida. Qani edilar, qoladi xayolimda. Lekin bilaman, sen yorug' joydasan. Mehring bilib, xilis yonimdasan. Akam, hayotim davom etadi. Ammo izing har qadamda ko'rinadi. Ismingni ko'ksimda olib yuraman. Seni unutmayman hech qachon akam.